olti yarim yetti million terimchi paxtadan ketish nuqtai nazaridan e'lon qilganimda atrofimdagilar hamma qarshi bo'ldi hamma qarshi edi e janob prezident nima qilyapsiz paxtani kim teradi degan ibora paydo bo'ldi paxtani teragan odam bor ekanku muallim maktabda farzandlarim maktabda shifokor shifoxonasida kechirasiz olim o'zini auditoriyasida yoki oliygohlar o'zini ishi bilan shug'ullansa buxoroda bo'lar ekanku